Har birimizni Xudo individual qilib yaratgan. Shunday ekan, xohishlarimiz, xarakterimiz, fikrlashimiz va tashqi har bitta omilga munosabatimiz bir-biridan farq qiladi. Marketingda sotuvlar foizi yuqori bo'lish uchun reklamalarni segmentlash, maxsus yo'l xaritalarini chizish, sotuv vaqtida turli sharoitlarni inobatga olib, skriptlarni qo'llash qatorida eshikni taqillatib kelgan mijozni to'g'ri kutib olib, kerakli nuqtaga kuzatishni ham individual qilishimiz kerak. 10 ga yaqin onlayn sotuv bilan shug'ullanayotgan yirik kompaniyalarning hamkori va onlayn bozorda stabil tijorat qilib kelayotgan tadbirkor sifatida ko'p kuzatadigan bitta xato haqida gapiraman. Profilga yozilgan xabar yoki kommentariyalarga javob berish mas'uliyati odatda siz ham kuzatgan bo'lsangiz kerak, juda ham ko'p kompaniyalarda tajribasiz va umumiy faoliyat haqida tushunchasi juda ham kam, undan ham yomoni bo'lsa, odamlar bilan muomala qilish san'ati yuqori bo'lmagan xodimga topshiriladi. U xodim marketologingiz bergan shablonlardan u yog'iga o'tmasdan kompyuterda Ctrl+C, Ctrl+V ni bosib o'tiraveradi. Qiziqish bilan kirib kelgan mijoz bo'lsa, hozir ancha aqlli bo'lib qolgan, shablon orqali xabar yozilayotganligini his qiladi. U bilan bee'tibor kompaniya yoki qanaqadir chatbot va yoki yaxshi sozlanib integratsiya qilinmagan sun'iy intellekt gaplashayotganini biladi va ostonadan sotuv degan dasturxoningiz yozilgan joyga hatlab ham o'tkazsa kelmay qoladi, ya'ni ko'ngli sovib qoladi. Bundan tashqari digital marketing orqali kirib kelayotgan mijozlarga mehr va ishonch uyg'onishi ham 70-80% da community menejerlarning ular bilan qanaqa munosabat qurishiga bog'liq. Aslida bu kichik ko'ringan xodim kerak bo'lsa, biznes egasi bilan saviya va o'sha faoliyatni tushunish masalasida juda ham yaqin yondashuvdagi kuchli kadr bo'lishi kerak. Chunki hamma digital harakatlar natijasi qaysidir ma'noda uni qo'lida yo uyoli yo buyoqli bo'lib ketishi mumkin. Harakat qilyapsiz, lekin natijasi baribir community manager qo'liga kelib taqaladi, yo u hamma narsani uspeshniy qilishi mumkin yoki uni qo'lida hamma narsa dabdala bo'lishi mumkin. Chatbotlarni umuman ishlatmang demoqchi emasman bu gapim bilan, chunki ulardan foydalanish kerak, lekin ma'lum sohalarda to'g'ri qilingan varonkalarni sozlash orqali foydalanish chatbotlardan juda ham samarali bo'ladi. Masalan, mana bunaqa sohalar hozir vaqtni tejash uchun yozib qo'yamiz. Bunaqa sohalarda bemalol chatbotlarni to'g'ri integratsiya qilib, to'g'ri varonkalar qilib foydalanish mumkin, lekin misol odamni individual holati ochib berilishi kerak bo'lgan sohalarda, misol uchun tibbiyot sohasida yoki tibbiyot bilan bog'liq mahsulotlar sohasida yoki qanaqadir individual, mana bu yerda ro'yxat qilib qo'yamiz. Mana shunga o'xshagan sohalarda chatbotlardan foydalanish tavsiya qilinmaydi. Bu vaziyatda bitta o'rinli savol tug'iladi. Sun'iy intellekt masalasi-chi degan. Inkor qilmayman, o'zim ham yaqin kelajakda albatta bu sohani o'rnini sun'iy intellekt egallaydi, lekin shunda ham uni integratsiya qilish uchun baribir informatsiya berish va ma'lumotlarni to'g'ri shakllantirishga kuchli community manager kerak bo'ladi. Digital marketing va sun'iy intellekt bilan ishlaydigan odamlar yaxshi bilishadi. Misol uchun ChatGPT bilan ham suhbatlashayotganingizda sezgansiz, birdaniga biz haqimizda ma'lumot bilmaydi. Suhbatlar davomida oylar, yillar, haftalar kerak bo'ladi biz haqimizdagi to'liq ma'lumotni o'zida shakllantirishi uchun. Ana endi va'da qilingan keysga kelsak. Hozirda men barcha loyihalarimda chatbot ishtirokini olib tashlaganman. Ba'zi o'rinlardagina uni ishlatyapmiz xolos. Misol uchun hammaga bir xil narsa yuborish kerak bo'lganda, mana shu video kabi. Ya'ni hozir siz ko'rayotgan dars videosini 3 deb yozganingizdan keyin ehtiyoj aniq. Sizga video kerak. Community manager bu borada sizga alohida podxod qilishi umuman shart emas. Lekin bu videoni ko'rib olganingizdan keyin men sizga bordi-yu, menda yaxshi community managerlarim bor. Sohangizni avval zo'r o'rganib, keyin natija qilib beradi deb sotuv qilmoqchi bo'lsam, individual yondashuvni boshlasam bo'ladi. Ya'ni o'ylamang, hozir shunaqa xizmat sotar ekan bu bola ham deb, bunaqa maqsadim yo'q, bunaqa taklif bergani to'g'risi vaqtim ham yo'q va xodimlarim ham o'zimni proyektimga zo'rg'a yetib turibdi. Aytib o'tganimdek, community menejerlarni tarbiyalash, ularni shakllantirishga 1 kun yoki 2 kun vaqt kamlik qiladi. Ularni psixikasini ustida ishlash kerak bo'ladi, muomalasini ustida ishlash kerak bo'ladi, ancha tekshirib ko'rish kerak bo'ladi, sinovdan o'tkazib ko'rish kerak bo'ladi, moral immunitetini sinovdan o'tkazish kerak.
Ya'ni ko'pgina jarayonlar talab qilinadi bu xodimni topgungacha. Sizga bunaqa taklif bermoqchi emasman. Xotirjam bo'lib, videoni davomini ko'rsangiz bo'ladi. Hozir real keysni ham sizga yana ham ochiqroq ko'rsataman. Ana endi siz o'zingizni profilingizda bemalol ishlatsangiz bo'ladigan keysni sirini ochishdan avval reklamli pauza deydi-yu. Aslida jamoamda har bitta mana Bunyodbek yonimda turibdi. Shunaqa insonni olib chiqib yonimga maqtansam arziydigan darajada mahoratli, eng professional soha egalarini atrofimga jamlashga harakat qilganman va eng yana bitta o'zim yaxshi ko'radigan jihatim komandamdagi xodimlar ichida kelganlari juda ham ko'p. Hisoblab ko'rsa, menimcha komandamdan ketish foizi juda ham kam, 5% dan ham kam bo'lsa kerak deb katta ehtimol bilan aytaman. 7-8 yildan beri yonimizda rivojlanib kelayotgan xodimlarimiz ham bor. Xodim dedim, hozir o'zim ichimdan bir g'alati narsa o'tdi. Chunki bir oila bo'lib ketganmiz, aka-uka bo'lib ketganmiz. Yonimda turgan yigit Bunyodbek, yoshi 28 da. Bunyod, yaxshimisiz? Rahmat. Kamerani oldida yaxshi his qilyapsizmi o'zingizni? Odatda kamerani orqasida, telefonning oldida o'tirgansiz. Qalay? Yaxshi, rahmat bo'ladi. Bunyodning yoshi 28 da bo'lgani bilan ko'p narsaga erishgan yigit. Ingliz tilini juda ham chuqur biladi. IELTSdan 8 ball olgan. Rus tilini yaxshi biladi va o'zbek tilida ham ko'rib turibsizlar, ravon so'zlasha oladi, farosatli, juda ham kirishimli, muomalali, mijozlar bilan qanaqa suhbat qilish kerakligini joy-joyiga qo'yadigan yigit. Faqat bitta yomon tomoni bo'lgan, ko'p telefonda o'tirgan, ko'p ijtimoiy tarmoqlarda vaqtini o'tkazgan. Community managerda aynan hozir sanab o'tgan jihatlarim bo'lishi shart. U suhbatlashishi, ijtimoiy tarmoqlarni yaxshi ko'rish kerak, moralli immuniteti mustahkam bo'lishi kerak, negativlarni qabul qila olish kerak, mijozlarni yaxshi ko'rish kerak va eng asosiysi farosatli va bilimli bo'lish kerak. Biz Bunyodbekni Sanjar aka Husanov profillarini community manager sifatida tayinlaganmiz. Bunga 4-oy ketyapti, adashmasam. Hozirda juda ham muvaffaqiyatli natijaga erishganligimiz uchun o'zlaridan eshitasizlar. Qanaqa jarayondan boshlandi? Birinchi nimani yo'lga qo'ydingiz siz bilan Bunyod? Birinchi o'rinda shu soha bo'yicha trening deydimi, shularni o'rgandik. Undan keyin etap-etap ketildi. Mana bemorlar bilan qanday muomala qilish kerak, qanaqa suhbatlashish kerak. Undan keyin operatsiya jarayonlari, amaliyotlar bo'ladi bo'ldik. Hammasini chuqur o'rganib, endi sekin-sekin ketyapti narsa. Men o'zimdagi atmosfera deydimi, bu narsa menga juda ham yoqyapti. O'sha yoqqanligi uchun ham mana 4 oydan beri o'sha trenerga borib, operatsiya jarayonlarini ko'zim bilan ko'rib, qanaqa nima holat o'rganib, bemorlarga qo'ldan kelgancha yordam berib, Xudo xolasa yakunlaymiz. Kamtarlik qilyapti. Hozir o'zim profilni tekshirib kirib ko'raman. Juda ham ko'p vaziyatlarda murojaat qilayotgan mijozlar, kuzatuvchilar Bunyodni ovozi bilan Sanjar akani ovozini ham ajrata olmaydi. Bunyodga doktor deb murojaat qilishgacha o'tgan. Va birorta ham shablon jo'natmaydi Bunyod. Hozir har bitta odamga individual podxod qiladi. Kasalligi nima bo'lsa, kasalligi bo'yicha informatsiya. Kasalligidagi yechimda qanaqadir operatsiya yoki muolaja, konsultatsiya kerak bo'lsa, o'sha konsultatsiya jarayoni bunaqa bo'ladi. Operatsiya jarayoni bunaqa bo'ladi deb bemalol informatsiya bera oladi. Qisqa qilib aytsa, Sanjar aka Husanov bilan Bunyodning farqi endi sal bo'rttiraman. Bunyod operatsiya qilmaydi xolos. Tushundim. Sizdan xursandmisiz? Rahmat. Qanaqa jarayonlaringiz yoqmaydi o'zingizga? Qanaqa paytlarda bir asabiylashasizmi? Bu asabiylash bo'lmaydi. Bu bo'ladi, joyida o'tib ketadi. O'sha asabiylashib bizga misol uchun chiqayotgan bemorlar endi ularni tushunamiz. Qanaqa? Naborot ularga yordam qilib, "Okey, mana bunaqa holat. Mana bunaqa qilsak, mana bunaqa bo'ladi." To'g'ri endi, chunki jamiyatda juda ham ko'p odamlar, hammasi har xil. Hammasiga shu individual ishlab kelyapmizmi? Individual javob berishimiz kerak. Negativlarni ham chiroyli qabul qilishimiz kerak. Muhimi Bunyodga bitta narsani tushuntirganmiz. Bu yigit juda ham omonatdor yigit, rostgo'y yigit. Bizni har bitta qilayotgan reklamamiz, olayotgan kontentimiz Sanjar akani 15 yildan oshiq ketkazgan tajribasi, ilmi, hozirgi darajasi hammasini ostonasi bu siz deb. Ya'ni Bunyodni muomalasi bizni va bizni orqamizda turgan jamoani qolaversa, biz yuritayotgan insonni shaxsiy brendini belgilab beradi. Odamlar gaplashayotgan paytda men qanaqadir chatbot bilan gaplashyapman yo Bunyod bilan gaplashyapman emas. Men
palonchi bilan gaplashyapman deb murojaat qilishadi. Shuning uchun ham imkon qadar community manager tanlayotganda javob berib tursang bo'ldi-da, shu shablonni olib turib ko'chirib jo'natib tursang bo'ldi. Hamma narsani o'zi marketologim qiladi. Reklamalarim kuchli, o'zi mijozlarim oqib kelib yotibdi. Emas. Eng kuchli, eng aqlli, eng moralniy immuniteti baquvvat bo'lgan xodimni o'sha joyga qo'yish kerak bo'ladi. O'zimni shaxsiy qarorim bu sotuv bo'limidagi sotuvchilar, hattoki roplardan ham ko'ra community managerni salohiyati balandroq, yuqoriroq bo'lishi kerak. Bunyod sizga omad, davom ettiring. Bundan keyin ham nasib bo'lsa, keyingi chiqishingizda siz bilan yangi yana bitta keysimiz bor. Hozir shu jarayondamiz. Buni e'lon qila olmaymiz. Ularga yetkazishimiz. Rahmat. Sabringiz, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Qiziqish bildirib, bu videoni oxirigacha ko'rganligingizni o'zi barakalla deyishga to'g'risi arziydi. Biznes egasimisiz, marketologmisiz, balki SMM menejerdirsiz, balki rostdan ham siz ham community menejerdirsiz yoki oddiy kuzatuvchi. Vaqtingizga rozi bo'ling va albatta bu narsaga shunchaki yaxshi xodimni qo'ydi, shu narsani siz ham qiling deb aytdi emas, o'zingizda sinab ko'ring, albatta effektini sezasiz. Men osmondan olib, qanaqadir narsani to'qib olib sizga gapirganim yo'q. O'zimda ham shunaqa xatolar bo'lgan, ya'ni lidlarim arzon chiqardi, direktlar to'lib ketardi SMS ga, lekin lid qoldirish, sotuv bo'limiga kirish kam bo'lardi. Buni xuddi shunaqa holatda lecheniya qildik. Nasib bo'lsa, sun'iy intellekt bilan ham integratsiya qilayotganimizda, uni ham shunaqa kuchli menejer qilib tarbiyalash bizni ham qo'limizdan kelsin. Hozir menimcha ikkinchi yangilikni sal bo'lsa ham uchini chiqarib qo'ydim sizlarga. Kutinglar, profilimni kuzatinglar. Yana bir marta aytaman, vaqtinglarga rozi bo'linglar.